Assalamu alaikum. Men Javohir Sindarov. Yoshim 15-da. Men shaxmat bilan 5 yoshimdan beri shug'ullanib kelaman. Oilada 9 farzandman. Ukalarim 3-ta ukam bor. Islombek Sindarov, Humoyun Sindarov va Shohruh Sindarov. Meni 2-ta ukam, Islombek va Humoyun ukalarim shaxmat bilan shug'ullanib kelishgan. Men 3 karra O'zbekiston chempioni, 6 karra Osiyo chempioni va 5 karra jahon chempioniman. Mening ukam Islombek Sindarov 2 karra O'zbekiston chempioni, 6 karra Osiyo chempioni va 2 karra jahon chempioni. Bizning oilada shaxmat bilan hech kim professional shug'ullanmagan, lekin qiziqish bo'lgan. Mening dodam shu shaxmat men shaxmat o'ynash boshlaganimda o'zlari qiziqtirib, ustozlariga olib borib, shu har doim meni qo'llab-quvvatlab kelganlar. Ustozlarim Zayniddinov va Sabohat, Zayniddinov, Sirojiddin, Marat Jumayev va Bobur Sattarov. Bular meni mana shu yuksak darajaga yetishimga juda ham katta hissa qo'shganlar. Mening otam Sanjar Sindarov meni shaxmat bilan qiziqishimni qo'llab-quvvatlab va buning uchun barcha imkoniyatlarni yaratib berganlar. Men 2018-yil 2-chi raqamli dunyoning eng yosh xalqaro grossmeyster unvoniga sazovor bo'lganman. Grossmeysterlik unvonini bajarish uchun 3-ta norma kerak. Men 1-chi normamni Rossiyaning Voronej shahrida bo'lib o'tgan xalqaro musobaqada bajarganman. 2-chi normamni Turkiyaning Konya shahrida bo'lib o'tgan 20 yoshgacha jahon chempionatida 2-chi normamni bajarganman. 3-chi normamni Vengriyaning Budapesht shahrida bo'lib o'tgan musobaqada 3-chi normamni bajarib, 12 yoshi 10 oy 8 kunda o'zim tengdoshim Ramesh Babapragnanand xon rekordini o'rgangan holda dunyoning 2-chi raqamli eng yosh xalqaro grossmeyster unvoniga sazovor bo'lganman. Albatta, men bunday unvonni bajarish uchun ancha qiyinchiliklar va shu musobaqalarda bo'lgan qiyinchilik, charchashlar bo'lgan. Lekin shunga qaramay, bu rekordni bajarishim menga juda ham hayajonli damlarni taqdim etgan. 3-chi unvonni qo'lga kiritganimda meni o'z vatanimda juda ham yaxshi kutib olishgan. Kechqurun bo'lishiga qaramay, hamma yaqinlarim, ustozlarim, televideniyalar chiqib tantanali ravishda kutib olishgan. Men o'sha kun samolyotda qo'nishim bilan yurtboshimiz tomonidan 3 xonali uy bilan taqdirlanganman va juda ham xursand bo'lganman. Buning uchun yurtboshimizga katta rahmat. Professional shaxmatchi yiliga 9-ta yoki 10-ta musobaqaga o'ynashga to'g'ri keladi. Buni bittasi yoki ikkitasi O'zbekistonda bo'lishi mumkin. Qolgan 8-ta 9-tasi chet el mamlakatlarida bo'ladi. Hattoki grossmeysterlik unvonini bajarish uchun men yiliga 9-10 musobaqalarni chet el safarlarida o'tkazishimga to'g'ri kelgan va bularning hammasi oilamiz tomonidan qoplangan. O'zbekiston shaxmat federatsiyasidan menga moddiy tomonlama yordam berilmagan. Men ushbu rekordni yangilanganimdan so'ng menga shaxmat federatsiyasi tomonidan hech qanday e'tibor berilgani yo'q. Faqatgina o'zlarining shaxsiy saytida meni tabriklab qo'yishdi. Grossmeyster bo'lishim bilan bir oy o'tar o'tmas O'zbekiston terma jamoasi bilan, ya'ni 6 kishidan iborat O'zbekiston terma jamoasi: Nodirbek Abdusattarov, Yoqubboyev Nodirbek, Shamsiddin Vohidov, Sapar va Sitora va men i ustozimiz Saydali Yo'ldashev. Biz turk o'smirlar o'rtasida 16 yoshgacha shaxmat olimpiadasiga bordik. U yerda Rossiya, Amerika, Eron, Hindiston, keyin yana ko'p juda ham kuchli terma jamoalar kelgandi. Mana shu musobaqada hammadan ustunligimizni isbotlab, O'zbekiston tarixida birinchi bor olimpiada chempionining qo'lga kiritdik. Bu juda ham katta natija. Ushbu natijadan so'ng biz o'z yurtimizga qaytib kelayotganimizda bizni juda ham tantanali ravishda kutib olishdi. Men bunga juda ham xursand bo'ldim. Albatta, bu juda ham katta natija edi. Ertasi kuni tantanali ravishda prezident sovg'asi topshirildi. Lekin men va jamoadoshim Sitora Saparovaga hattoki taqdirlash marosimiga ham chaqirilmadik. Taqdirlash marosimiga chaqirilganlarga har biriga avtomobildan berildi. Va bu bizni nima chaqirilmaganligi sababi bizga federatsiya hattoki aytib tushuntirib ham
Ketmedi. 2019 yıl yazdı. Biz Yaşlar İttifakı bilan kelishgan holda o'zimning Sindarov Javohir Kubogi musobaqasini tashkil qildik. Bu musobaqada qo'shni mamlakatlar mehmon bo'lib ishtirok etib ketishdi. Lekin o'zim bilan birga o'sgan tengdoshlarim nimagadir ushbu musobaqaga kelishmadi. Keyin biz surishtirsak, Shaxmat Federatsiyasi tomonidan og'zaki taqiq qo'yilgan ekan. Albatta, menga ham takliflar kelgan. Lekin men O'zbekiston o'g'lonim sifatida o'z yurtimni himoya qilgim keladi. Agarda Shaxmat Federatsiyasidan shunday to'sqinliklar bo'laversa, men ham opa-singil Tohirjonovalar kabi Shaxmat Federatsiyamni almashtirishimga to'g'ri keladi. Lekin men buni xohlamayman. Bizga ham shunchaki e'tibor berilishini xohlardik. Mana misol uchun Hindiston Federatsiyasi oddiygina open musobaqasiga o'zining 70 nafar shaxmatchisini Prajivanya, pitanya hammasi bilan qo'shib yubordi. Mening o'zim tug'ishgan ukam Islombek Sindarov 2 kere jahon chempion, 6 kere Osiyo chempionligi bo'lishiga qaramasdan e'tiborsizlik sabab shaxmat olamini erta tark etishga majbur bo'ldi. Masalan uchun boshqa federatsiyalarda yiliga 100 dan oshiq katta musobaqalar bo'ladi. Lekin O'zbekistonda yiliga bitta xalqaro musobaqa. Biz ushbu natijalarga erishish uchun albatta ko'p musobaqa o'ynashimiz kerak va ko'p musobaqalarda biz chet el mamlakatlarida o'ynaymiz va har bittasi uchun o'zimiz hisobimizdan to'lab kelamiz. Shu sababli men tanigan kuchli shaxmatchilar, grossmeysterlar Timur Gariyev, Anton Filipov, Timur Koybakarov va ko'plab O'zbekiston shaxmatchilari o'z federatsiyasini almashtirishga majbur bo'lgan. Oxirgi yillar O'zbekistonda juda ham yetuk yoshlar chiqib kelmoqda. Men ham ushbu yoshlarni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Ular ham agar federatsiya tomonidan e'tibor berilmasa, xuddi ukalarim va boshqa bir necha shaxmatchilar kabi yana shaxmat faoliyatini to'xtatib qo'yishga majbur bo'ldi. Koronavirus pandemiyasi sababli biz qo'ygan rejalar barbod bo'ldi. Ko'plab musobaqalarda ishtirok eta olmadik. Bizga O'zbekiston shaxmat federatsiyasi faqatgina Gollandiya terma jamoasi bilan match uyushtirib berdi va bir necha O'zbekiston ichida bitta-ikkita musobaqalar o'tkazib berishdi. Lekin bu professional shaxmatchi, grossmeysterlar terma jamoa safida o'ynab yurgan odamlar uchun juda ham kam. Biz xohlardik chet eldan grossmeysterlarni chaqirib kelishlarini va onlayn tarzda bo'lsa ham bizga dars o'tib berishlarini. Lekin bularning hech qaysi biri amalga oshmadi. Masalan uchun boshqa federatsiyalar o'zlarining terma jamoa ishtirokchilariga ko'plab sharoitlar, grossmeysterlar, musobaqalar hammasini tashkil qilib berishdi. Biz bilan ham shunday bo'lishini xohlardik.